Assalomu alaykum do'stlar, sizlar bilan Ustuning kanali. Do'stlar, bu galgi videorolikimizda biz sizlarga benzin rasxodi ko'p bo'lishi, benzin rasxodi tez kuyib qolishi va avtomobilga metan yoki propan ustunovka qilingandan keyin benzin bilan qo'shimcha yoqilg'i, ya'ni metan yoki propanni ajralish funksiyasini ko'rsatamiz. Hozir bu avtomobilimizga metan ustunovka qilingan va bitta joyga e'tibor bermay ketilgan. Bu avtomobilda shunaqangi holat bo'lyaptiki, nima desam bo'ladi, benzin rasxod ko'p va benzin rasxod kuyib qolaveradi. O'zi ikkinchimi, uchinchi almashish ekan, buni sababini ko'rsatib o'taman sizlarga hozir. Mana avtomobilni yurgizdiramiz. E'tibor berib turasiz emulyatorga mana. Benzin rasxod eshityapsizlar, ovozi baland. Yurgizdiramiz endi. Mana hozir benzin yurib turibdi. Ovoziga e'tibor beringlar. Benzin asosi ishlab turibdi. Endi gazga o'tkazdiraman mana. Mana avtomobil gazga o'tdi. Metan yoqilg'isiga o'tdi benzindan. Endi qarab turinglar. Ko'rdinglarmi? Avtomobil metanga o'tganda ham bu yerda uzilish bo'lgani yo'q. Mashina yurgizdirasiz, benzin yuryapti-da, gazga o'tishi bilan birinchi ejektor, keyin benzin asosi to'xtash kerak faoliyatdan. Bo'lmasa motor benzinni ham gazni ham rasot qilib qo'yadi. Keyin bu holatda benzin asosi nagruzka bilan ishlatdi, tez kuyib qoladi. Alhamdulillah. Endi do'stlar, men sizlarga buni sababi bilan holatini ko'rsataman, tayyor bo'lgan holatini. Hozir birinchi biz benzin asosini yechamiz va almashtiramiz. Uzi to'kib bo'lgan buning uchun ovozni ko'ryapsizlar. Vaqsha bilan to'yxona qovaryapti. Almashtiramizda keyin sizlarga asosiy funksionallik sababini ko'rsataman. Videorolikni oxirigacha ko'rib tomosha qilsalaring, benzin rasxodini qanaqa qilib kamaytirishdi va ushbu kasallikni qanaqa qilib bartaraf qilish yo'llarini to'liq ko'rsatib, tushuntirib o'taman hammasini. Do'stlar, mana hozir benzin rasxodimizni nasib oldik, zajimchasini. Endi buni bu yoqqa olamizda, almashtiramiz. Buni nimaga almashtiryapmiz? Buni ovozi baland, o'zi benzin rasxod davleniya bilan ishlab yuraverib, nima desam bo'ladi, o'zi kuchlanib bo'lgan. Aployim shuna bo'lyapti. Buni baqa olamizda, benzin asosini almashtiramiz. Boshqa benzin asosini ustunovka qilib turib, keyin sizlarga kabellarini qanaqa qilib to'g'irlashlarini ko'rsatib, tushuntirib o'tamiz. Buni hozir shunday holatda qo'yib yuborsak ham bo'ladi, lekin haliga nima desam bo'ladi, ovoz vaqti baland. Avtomobil egasiga yoqmaganligi uchun uni almashtirib turib, keyin sizlarga kabellarning yo'lini ko'rsatamiz. Do'stlar, mana benzin asosimizni yechib bo'tga olib maydalab oldik. Mana pampers ahvolini ko'ryapsizlar. Yaqinda qo'yilgan pampers to'lib bo'lgan, chunki постоянно ishlab turganligi uchun musorni o'ziga asa ko'p tortib olgan. Ustunlari ham shunday, mana musor bo'yotibdi. Bu benzin asos. Buni o'z ichidagi nimalarini, futulkalarini yeb rasvo qilib bo'lganda, shuning sababiga ovoz baland, dalinani ovozi. Biz hozir bunga bitta pampers qo'yamiz va benzin asos qo'yamiz. Ana undan keyin elektr qismini to'g'irlaymiz. Keyin bu narsa benzin asosi kuyishi, rasxodni ko'payishi, bakdan benzin kamayib qolish odatlari yo'qoladi. Do'stlar, mana bunga pampers yangi qo'yamiz va benzin asosi yangi qo'yamiz va shkalasi qo'yiladi. Ana undan keyin qolgan jarayonlarni ko'rsatib tushuntirib o'tamiz. Hozir biz buni qo'yib yig'ib joyiga qotirib olamizda, keyin sizlarga avtomobil o'zidagi holatni tushuntirib ko'rsatib o'taman. Barchasini batafsil yoritib beramiz. Do'stlar, mana benzin asosimizni hozir yangisini pampersarni birgalikda qo'yib joyiga qotirib oldik. Kabellar ulangan, mushtuklar hammasi joy-joyiga tushgan. Endi sizlarga bu narsani qopqog'ini bekitib turamizda, to'kdi, pastiyani to'kdi, benzinni o'zinikiga qaytarib turib, keyin buni ovozini ko'rsatamiz. Agar o'sha narsa yo'qolgandan keyin shunday bunga pastiyani to'kib turishi faqat benzinda kelish kerak. O'zi aslida bunda gazda ham kelyapti. O'sha narsani hozir topaman, sizlarga ko'rsataman, yorilib qo'yib qo'yamiz. Undan keyin sizlarga ishlashini va ishlash prinsipini ko'rsatib, tushuntirib video obzorini qilib beramiz. Do'stlar, bu yerda shunaqangi narsa bo'lgan. Buni minus, mana prямой minus. Mana yetta benzin asosi kabeli turibdi. Shuna benzin asosi kabelga olib kelinganda, buni benzinga olib chiqishgan ekan. Mana benzindagi uchi archilmagan, ulanmagan bu. Politiyada qolgan. Benzindagini olib tashlaganda, mana benzin asosiga prямой plus olavergan. Bu degani benzin asosiga tup o'tib ketaveradi, emulyatorga ham o'tadi. Emulyator gazga yuradimi, benzinga yuradimi, buni farqi yo'q. Benzin asosida kabeli prямой turibdi. Bu holatda mana bunday o'rnaladi mana. Buni olib tashlaysizlar mana.
bu tamam asosiy ko'rinish turk bo'ladi. Mana bu sariq kabelda, u tomondagi oq kabelga benzin qo'llangan ekan, bu kabelda mana bu tomonga ulanadi benzinga. O'shani hisobida benzinga yurgizganingizda bundan turk kiradida, bundan benzinga chiqib ketadi. Gazga chaqqayib o'tganda mana bundan turk uziladi, benzin asos to'xtaydi. Narigi tomondagi ruchkani siyoqidagi rang simdan gaz reduktoriga qarab turk ketadi. O'shani hisobiga bu uzilishi bilan ejektor ham benzin asosi ham o'chadigan qilinadi. Hozir biz buni shuna qilamiz. Sizlarga ko'rsatib tushuntirib o'taman do'stlar hammasini. Mana bu simda mana gulab qo'ysak bo'ldi. Bu yerda hech qanaqa boshqa muammo yo'q. Bu yerda emulyator ishlamagan bo'lgan holat bo'lgan yo topalmaganmish qilib, mana shunda qolib ketgan bo'lgan kabi o'shani hisobiga bular zamoy turk deb mana benzin asos relesini turkini mana shunda ulab qo'yib qo'ygan. Benzin asos farqi yo'q ishlab turaveradi. Gaz yurasin, benzin yurasinmi? Benzin sepsi ham sepmasi ham ishlab turaveradi. O'shani hisobiga bir pasta kuyib qoladi, bir oyga bormasdan. Endi mana hozir bu yerlarni to'g'irlab olamanda keyin sizlarga oxirida video obzorini qilib beraman. Bizning avtomobilimiz tayyor bo'ldi. Sizlarga hozir dokazati bilan, fakti bilan isbotlab beraman turk kelish kelmasligini. Mana hozir emulyatorimiz nimada turibdi? Benzinda yurgizdiramiz. Bismillah. Gazga o'tdi. Ko'rdilaringiz? Endi benzin asosini tekshirib turasizlar mana. Kontrolni qo'yib qo'yganman sizlarga spetsialnidagi nima deyiladi tushunadiganlar bo'lish uchun. Gazga o'tganda tok uzilyapti benzin asosidan. Endi benzin asosini ovozini ko'ramiz. Hozir yangi qo'yildi. Eskisini ovozini eshitdilaringiz, yangisi bilan eskisini o'zlaringiz solishtirib baho berib olasizlar. Endi o'chirib turib benzin yurgizamiz buni. Mana benzinni yurib turibdi hozir. Benzin asosiga to'k kelyapti. Endi gazga o'tkaziraman, qarab turinglar mana. Gazga o'tishi bilan benzin asosidan to'k uzilyapti. Bu degani benzin asosi davlenasini ayaydi. Ha deb aylanavermaydi benzin. Emulyator ozgina noto'g'ri ustanovka qilingani hisobiga bu 3-chi benzin asosi almashishi o'zi. Endi pulni yerdan shipirib olganimiz yo'q, hammamiz ham tirichilik uchun chiqamiz. Shuning uchun sal ehtiyotroq bo'lib montajga e'tibor berganimiz yaxshi. Do'stlar, agar sizlarda ham shunaqa holat kuzatilayotgan bo'lsa, xuddi shunaqangi tartibda to'g'irlab olsalaring bo'laveradi. Agar sizlarga ozgina bo'lsa ham bir narsani tushuntira olgan bo'lsak, biz bundan juda ham xursandmiz. E'tiborlaringiz uchun katta rahmat. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Videomizga like bosib, kanalimizga obuna bo'lishni unutmang.